Bismillahirrohmanirrohim. Zulhijjada, ya'ni shu kunlarda ushbu duoni ko'p o'qinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Robbi la tadharni fardan va anta khayrul varithin. Robbi inni massani ad-durru va anta arhamur rahimin. Robbi inni mag'lubun fantasir. Robbi shrah li sadri va yassir li amri. Robbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Robbi ij'alni muqimas salati va min dhurriyyati. Rabbana va taqabbal du'a. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Robbim, menga beradigan yaxshiliklaringga muhtojman. Ey Robbim, meni yolg'iz holda tashlab qo'ymagin va sengina yaxshi vorislarni beruvchi zotsan. Ey Robbim, menga ko'plab zararlar yetib turibdi va sengina eng rahmdil zotsan. Ey Robbim, qalbimni ochiq qil va ishlarimni oson qil. Ey Robbim, meni shaytonlarning vasvasalaridan saqla. Ey Robbim, meni va zurriyotlarimni namozxon bandalaringdan qil. Ey Robbimiz, duolarimizni qabul et. Amin.